Assalomu alaykum barchaga aziz do'stlar. Bugungi videomiz sizlar kommentariyada yozib qoldirilgan barcha texnikalarda video qilib tayyorladik. Aziz do'stlar, videomiz oxiriga qadar ko'ringizlar. Video yoqsa like bosishni unutmangizlar do'stlar. Like bilan qo'llab-quvvatlab yuboringizlar. Kanalda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lib va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Keyingi videolarimizda birinchilardan bo'lib ko'rishlaringiz mumkin. Kommentariyada ham o'z fikrlaringizni yozib qoldiringizlar do'stlar. Qani do'stlar, videoni ko'ramiz. Xo'p aziz do'stlar, boshlanishiga obunachilarimiz tomonidan ko'p so'ralgan Gruzovoy GAZ 53 1990 yil ishlab chiqarilgan. Aziz do'stlar, mashina holatini yaxshi deyapti, mashina hadi. Narxi 15,000 samoni aytilish, yana savdo ham qilishlaringiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomerlar 988 39 57 57. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Manzil Ko'lyab. Navbatdagi do'stlar, traktor T28 zapchas qilaman degan akalarimiz uchun marhamat. Traktor narxini 10,000 samoni deyilyapti aziz do'stlar, yana savdo ham qilishlaringiz mumkin. Telefon nomerlar 919 53 33 15. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yaxshiroq ma'lumot olishlaringiz mumkin. Manzil Dushanbe. Navbatdagi Gruzovoy Zel so'raganlarga marhamat. 1993 yil ishlab chiqarilgan. Mashin holatini yaxshi deyapti, yoqilg'isi benzinda, balonlari 80%, narxi 23,000 samoni aytilish. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomerlar 907 81 03 81. Manzil Vaqta. Aziz do'stlar, navbatdagi traktor T28 narxi 15,000 samoni deyilyapti, balonlari 70% ekan. Qolgan ma'lumotlar telefon orqali beriladi. Telefon nomerlar 907 81 03 81. Shu raqamlarga murojaat qilib, yanada yaxshiroq ma'lumot olishlaringiz mumkin. Manzil Vaqta. Navbatdagi do'stlar, traktor T40 so'ragan akalarimizga marhamat. Traktor holatini yaxshi deyapti. Narxi 32,000 samoni, qolgan ma'lumotlar telefon orqali beriladi. Telefon nomerlar 911 77 55. Manzil Shahrituz. Gruzovoy Gazel 1998 yil ishlab chiqarilgan. Mashina holatini yaxshi deyapti do'stlar. Mashina hadu, narxi 25,000 samoni aytilish, yana savdo ham qilishlaringiz mumkin. Telefon nomerlar 938 84 84 13. Aziz do'stlar, mashina egasi iltimos qilyapti, behuda telefon qilmangizlar. Konkretni oladiganlar telefon qilingizlar. Manzil Abdurahmon Jomi. Traktor MTZ 80 so'ragan obunachilarimizga marhamat. Traktor holatini yaxshi deb aytib o'tyapti aziz do'stlar. Ishlab chiqarilgan yili yozilmagan. Narxi 35,000 samoni aytilish. Yana savdo ham qilishlaringiz mumkin. Telefon nomerlar 933 03 34 39. Aziz do'stlar, shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yanada yaxshiroq ma'lumot olishlaringiz mumkin. Manzil Shahrituz. Xo'p aziz do'stlar, davom etadigan bo'lsak, navbatdagi Gruzovoy Hyundai Porter 2002 ishlab chiqarilgan. Mashina holati yaxshi, 1 yilga dokument qilingan. Balonlari yangi qo'yilgan ekan aziz do'stlar, akkumulyatorlari ham yangi qo'yilgan deyapti. Salon kojenni narxi 57,000 samoni aytilish, yana savdo ham qilishlaringiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomerlar 906 46 96. Manzil Vaqta. Xo'p aziz do'stlar, navbatdagi Gruzovoy KAMAZ so'ragan obunachilarimizga marhamat. 1991 yil ishlab chiqarilgan. Mashina holatini yaxshi deyapti, tez motor dokumentlari bor, 1 yilga. Mashina hamma tarafi 100% deyilyapti do'stlar, ramalari ham yaxshi holatda. Narxi 75,000 samoni aytilish.
Murojaat uchun telefon nomerlar 90029096. Manzil Vahdat. Navbatdagi do'stlar, Gurzavoy gaz 52 so'raganlarga marhamat. 1991-yil ishlab chiqarilgan radiator balonlari yo'q ekan do'stlar, suratlarini ham ko'rib turibsiz. Narxi 4,5 ming somoni deyilyapti, albatta bu aytilish narxi. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomerlar 908-08-08-03. Aziz do'stlar, shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yanada yaxshiroq ma'lumot olishlaringiz mumkin. Manzil Hisar. Aziz do'stlar, navbatdagi traktor T75 so'ragan obunachilarimiz uchun marhamat. Traktor holatini yaxshi deyapti do'stlar. Hamma joyi ishlaydi, lekin narxi 37 ming somoni aytilish. Yana savdo ham qilishlaringiz mumkin. Aziz do'stlar, pluk lapatka qo'shib beriladi deyapti. Murojaat uchun telefon nomerlar 927-43-63-66. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yanada yaxshiroq ma'lumot olishlaringiz mumkin. Manzil Kanibodom. Navbatdagi aziz do'stlar, mashina avtokran zil so'ragan obunachilarimiz uchun marhamat. Aziz do'stlar, ishlab chiqarilgan yili yozilmagan, mashina holatini yaxshi deb aytib o'tyapti. Narxi 55 ming somoni aytilish. Yana savdo ham qilishlaringiz mumkin. Telefon nomerlar 9296666. Aziz do'stlar, behuda telefon qilmangizlar, mashina egasi iltimos qilyapti. Konkretni oladiganlar telefon qilingizlar. Manzil Yavan. Traktor MTZ 82 so'ragan obunachilarimiz uchun marhamat. Traktor holatini aziz do'stlar yaxshi deyapti. Hamma joyi radnoy uzunligi 100% ishlaydi. Balonlari 80%, holati zo'r, narxi 120 ming somon aziz do'stlar. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomerlar 927-90-55-56. Shu raqamlarga murojaat qilishlaringiz mumkin. Aziz do'stlar, behuda telefon qilmangizlar, konkret oladiganlar telefon qilingizlar. Manzil Penjekin. Pluk chizil so'raganlar uchun marhamat. Srochno sotiladi. Narxi 6 ming somoni deyilyapti. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomerlar 904-35-00-14. Manzil Penjekent. Aziz do'stlar, navbatdagi vodovoz MAZ 1989-yil ishlab chiqarilgan ekan. Mashina holatini yaxshi deyapti. 6 ta balon ham yangi qo'yilgan. Narxi 50 ming somoni. Murojaat uchun telefon nomerlar 931-55-49-94. Shu raqamlarga murojaat qilishlaringiz mumkin. Manzil Dushanbe. Navbatdagi aziz do'stlar, traktor T40 so'raganlarga marhamat. Traktor holatini yaxshi deb aytib o'tyapti. Puliga ham bor do'stlar, qo'shib beriladi. Narxi 26 ming somoni aytilish narxi. Yana savdo ham qilishlaringiz mumkin. Telefon nomerlari 933-98-68-36. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yanada yaxshiroq ma'lumot olishlaringiz mumkin. Manzil Baxtar. Xo'p aziz do'stlar, navbatdagi texnika kaselka, kartoshka egadigan kaselka ekan do'stlar. Holatini yaxshi deb aytib o'tyapti. 1 soatda aziz do'stlar 1 gektar kartoshka egadi ekan. Narxiga keladigan bo'lsak aziz do'stlar, narxi 40 ming somoni deyilyapti. Yana bu aytilish narxi, yana savdo ham qilishlaringiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomerlar 928-38-55-88. Shu raqamlarga murojaat qilishlaringiz mumkin. Manzil Kanibodom. Navbatdagi do'stlar, Gurzavoy Kia Frontier 2000-yil ishlab chiqarilgan, narxi 55 ming somon deyilib, yana savdo bo'ladi. Murojaat uchun telefon nomerlar 903-77-88-36. Manzil Dangara. Minu traktor so'ragan obunachilarimizga marhamat. 2016 ishlab chiqarilgan,
Traktor 504 deyilyapti. Tilichkasi ham bor traktorning qo'shimcha. Narxi 105000 somoni aytilish, yana savdo ham qilishlaringiz mumkin. Telefon nomerlar 927-49-20-22 manzil Xo'jand. Aziz do'stlar, navbatdagi traktor MTZ 80 so'raganlarga marhamat. Traktor holatini yaxshi deyapti, hamma joyi ishlaydi ekan. Traktorga qo'shimcha chizil kasilkasi bor. Narxi 55000 somoni aytilish, yana savdo ham qilishlaringiz mumkin. Срочно сотлар deyilyapti do'stlar. Murojaat uchun telefon nomerlar 929-91-22-65 manzil Kanibodom. Грузовой самосвал газ 53 ishlab chiqarilgan deyil yozilmagan. Mashin holati yaxshi deyapti, ammo tarafi 100%. Qolgan ma'lumotlar telefon orqali beriladi. Narxi 25000 somoni aytilish. Yana savdo ham qilishlaringiz mumkin. Telefon nomerlar 926-23-74-71 manzil Xo'jand.